Ayanlık, analık e'tibarımni, kasbdagi muvaffaqiyatlarimni hech qachon vatandan ayirib tasavvur qilib baxmadim. Chunki dunyo dard alamlariga, dil poyonlariga quloq solib ko'rdim. Vatansiz deydikan, vatani bani baxti va taxti bor deb. Musafir deydikan, vatan to'pisi hammadan aziz deb. San'atkor deydikan, vatan sahnasi mening sharafim deb. Olim fazillar aytadikan, vatan u eng katta hadiya deb. Men deymanki, vatan u pasiban, vatan u qo'rg'on. Men ana shu qo'rg'on ichida e'tibor qo'g'dalgan jonman. Shunga vatanni bebaho deb ta'riflayman. Vatanni deb jon tasadduq qilgan, qon to'kkanlarni botur deyman. Vatan g'amini yeganlarni g'amxonam deyman. Vatan uchun xizmatda bo'lganlarni parvonalar deyman. Vatanim, gar mehring uchun parvonang bo'lanmasam, ham sen uchun tayyor turadigan farzandlarni yetishtirib chiqarmasam, meni chin ayol, layoqatli ona demagin. Vatandek e'tibor bo'lmas, vatandek bebaho bo'lmas, vatandek yashamagan jon vatanning bolasi bo'lmas. Vatani borning taxti bor, baxti ham qaro bo'lmas. Vatan jannat, vatan qo'rg'on, uning siz iftixor bo'lmas.